Microsoft Surface degan profildan aytyaptilar, aql va naql haqida batafsil aytsangiz qaysinisi ustun deyaptilar. Aql bilan naqlda bu shariat nuqtai nazaridan alohida bahslar yuritilgan. Qadimdan ulamolarimiz bu aql bilan naqlning o'zaro bir-biriga uyg'un ekanligini isbotlab kelishgan. Aql deganda biz o'zimizning mushohadamiz, ya'ni ilmiy ma'noda xabarlarni sintez, analiz qilish qobiliyatimizga aloqador bo'lgan a'zoga aytiladi. Biz bu ma'lumotlarni eshitib, ko'rib, ya'ni ushlab ko'rib, bu ma'lumotlarni bilamiz. O'shalarni, ya'ni analiz qilish, qaysi biri olgan ma'lumotimizga qanday amal qilsak foydaga kiramiz u, qanday amal qilsak zararga kiramiz. Bularni, ya'ni analiz qilish aqlga aloqador. Lekin shunday ma'lumotlar borki, u ma'lumotlar aql bilan yechish imkoniyati yo'q. Sog'lom aql bunday vaziyatlarda imkoniyat topolmaydi. Shuning qaysi biri foydayu, qaysi biri zararligini. Bunda nimaga muhtoj bo'linadi? Naqlga muhtoj bo'linadi. Naql nima? Naql, ya'ni shar'iy nuqtai nazardan lug'at ma'nosida ko'chib kelayotgan narsa. Bir kishidan ikkinchi kishiga ko'chib kelayotgan xabarga naql deyiladi. Istilohda u nima? Alloh subhanahu va taoloning oyati karimalari, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning hadisi shariflari naql manbasi deyiladi. Bizga u zotdan hadislar, oyatlar yetib kelyapti. O'sha oyatlar, hadislar yetib kelishlik yo'nalishini naql deyiladi. Biz aql, sog'lom aql bilan naqlning ro'baro kelib qolgan paytida, aqlning hududlaridan tashqarida bo'lgan hodisalarda naqlga bo'ysunamiz. Aqlli odamga naql o'zi xitob qilingan. Bitta misolni keltiramiz, shu joyda inson to'g'ri tushunib oladi o'zi. Ko'pincha naqldan ko'ra aql ustun turadi degan g'oyani, ideologiyani oldinga surgan odamlar islom e'tiqodida, tushunchasida alohida ajrab chiqqan toifalar tomonidan sodir qilingan. Bu gapni birinchi bo'lib Mu'tazilalar oldinga surgan. Ular aql ustun turadi. Naqlda, ya'ni oyatlarda kelgan, hadislarda kelgan xabarlarga aqlimiz qanoat hosil qilsa iymon keltiramiz. Aqlimiz qanoat hosil qilmasa, u kelgan xabarlarni ta'vil qilamiz deyishgan. Bundan boshqa maqsad ko'zlangan, chunki bu aql ko'tarmaydigan xabar deyishgan. Bunga misol tariqasida, misol uchun Alloh subhanahu va taoloning yakka zot ekanligini aql ko'taradimi? Ko'taradi. Ya'ni vahiy kelmasa-da, oyatlar kelmasa-da, aqli sog'lom odam Allohning yagona zot ekanligini tan oladi. Ha, demak, bu boradagi oyatlar aqliga tushyaptimi? Allohni yakkaligini ta'vil qilmaymiz deyishadi. Men bu sal dehqoncha qilib gapiryapman tushunish uchun. Ular shunaqa qilib taftish qila-qila kela-kela oxiri ba'zi amallarga kelganda bugungi kunning insonining aqli ko'tarmaydigan naqllarni bular yo'q deb inkor qilishgan. Yoki buni ta'vili bor, boshqa ma'nosi bor buni deyishgan. Masalan, amallarni qiyomat kunida tarozida tortilishi. Al-yawma al-waznu yawma idinil haqq. Qiyomat kunida vazn haqdir. Vazn oyat bu, naql shu. Oyati karimada qiyomat kunida amallarni tortishlik haqdir degan oyatni Mu'tazilalar nima degan? Amal bir vis, vazn kasb qiladigan narsa emas. Amal ma'naviy narsa. Ma'naviy narsani qanday qilib tarozida tortamiz deyishgan. Demak, bu oyatda vazndan murod boshqa narsa deyishgan. Bu oyatda vazndan murod aqliga to'g'ri kelmayapti-yu, amallarni tortish imkoniyati yo'q-u. Buni demak, buni qabul qilmaymiz deyishgan. Ahli sunna val jamoa ulamolari aytadiki, yo'q, vazn haq. O'sha amallarni tortish to'g'risida Alloh taolo Qur'onda aytyapti, payg'ambar alayhi salatu vasallam hadislarida aytyaptilar. Bu vazn ma'nosi bizning o'lchovimizga to'g'ri kelmasa-da, Alloh subhanahu va taolo u vaznni o'zi o'lchovini qo'yadi. Chunki insonning ba'zi vaziyatlarda aqli ko'tarmagan holatlar
vaqt o'tishligi bilan uni ham vazni borligiga dalolat qilyapti. Masalan deylik, bugungi kunda insonning qon bosimini o'lchayapti odamlar. Bir paytlar qon bosimni o'lchab bo'lmagan, qancha bosimga ega, uni vazni bor deyilmagan. Shunga o'xshagan insonning aqli ko'tarmasa-da, naql bu joyda ustun turadi. Mu'tazilalar qabr azobi to'g'risida gapni ham xuddi shunaqa deyishgan. Qabr azobi to'g'risidagi hadislar qabrda o'sha azob bo'lishligini ba'zilar o'sha davrning egalari qabrning yoniga qabr qazib, yotib, o'shani kuzatib, boshqa har turlilarni qilishgan, ochib ko'rishsa odam turibdi. Hadis sharifda qabrdagi odam hamma ketgandan keyin o'tkaziladi, keyin unga hisob kitob bo'ladi degan rivoyatlarni barchasi ta'villi rivoyatlar. Bular hujjat bo'lmaydi qilib inkor qilishgan. Vaholanki bu biz iymon keltirishimiz, ma'nan mutawatir bo'lgan hadislarda sobit bo'lgan va bularni aqliga solib ko'rib aqlimiz yetmasa bu gaplar noto'g'ri deyishimiz to'g'ri emas. Va mana shu mutazilalarning shu aynan fikrini, ya'ni aqliy ma'noda naqldan ustun turamiz, har narsani aqlimiz bilan yechishimiz shart degan toifa bugungi kunda Hizb ut-Tahrir jamoasi. Hizb ut-Tahrir jamoasining aqida strukturasi mutazilalardan olingan. Bular aqliga ko'p e'tibor berishining sababi dunyoda bular paydo bo'lgan paytida 53 yilda Taqiyiddin Nabahoniy degan odam bu ishni tashkil qilgan davrda dunyoning gegemon davlatlari ikkita bo'lgan. Bittasi sotsializm, ikkinchisi kapitalizm. Sotsializm bilan kapitalizmni o'zaro bir-biriga mujodalasining natijasida Hizb ut-Tahrir jamoasi davlat qurishlik, siyosiy ma'noda inqiloblar amalga oshirish uchun kapitalizmga qarshi sotsializmdan foydalanishgan. Hizb ut-Tahrirning aqida matnlarini, fikriy kitoblarini o'qisangiz, ko'rsangiz, kapitalni o'qigan, bu Leninning fikrlarini, Engelsning, Marksning asarlarini o'qigan odam 100% aniq biladiki, Hizb ut-Tahrirning strukturasi, siyosiy qarashlari sotsializmdan ta'sirlangan fikrlar. Ular Lenin kim bo'lishdan qat'iy nazar kofir bo'lsa-da daho bo'lgan deb uning fikrlarini foydalanib, unga islomdan biroz islomiy ton kiydirib harakat qilishgan. Mana shu Hizb ut-Tahrir jamoasining aqlni naqldan ustun qo'yamiz degan fikri qadimda mutazilalardan meros qolgan. Yana shunaqa bir misol bor. Aql bilan naqlning o'rtasida muvofiqlik to'g'risida naql ustun turishi. Misol uchun Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo ribo bilan sudxo'rlik bilan savdoni solishtiradi. Ya'ni bir-biriga ikkalasi farqi bor deydi. Ya'ni Qur'oni Karimda va yurbis sadaqat yamhaqullohu riba va yurbis sadaqat deydi. Imhaq degani foydasini yo'qotib qo'yish ma'nosi. Foydasi yo'q, barakoti yo'q qilib qo'yadi. Ribo bilan shug'ullanadigan odamlarga uning foydasini yo'q qilib qo'yadi Alloh taolo. Bu naql bu. Va yurbis sadaqat. Sadaqatdan murod zakot. Zakot bergan odamning pulini o'stirib qo'yadi. Foydali qilib qo'yadi deyapti. Mana shu naql oyati karimada sobit turibdi. Lekin aql buning ziddini aytadi. Aql bu joyda to'g'ri tasarrufni qila olmaydi. Haqiqatda 1000 so'm pulni bir kishiga berib, har oy menga 10 so'mdan qo'shib berasan, 100 so'mdan qo'shib berasan desangiz, bir oyda u pulingiz 1100 so'm bo'ladi. Foydami? Aql hisob kitobiga ko'ra foyda. 40 so'm pulingiz bor, 1 so'mini zakot qilib berib yuborsangiz qancha qoladi? 39 qoladi. Aql nima deydi? Ziyon qildik deydi. Lekin Qur'ondagi naql va yurbis sadaqat deyapti. Zakotni foydali qilib qo'ydik deyapti. Qani foyda bo'ldi? Buni aql topa olmaydi. Buni natijasida bitta shaxsning o'zini fikri bilan bu yechilmaydi. Butun jamiyatning manfaati mana shu zakotda ekanligini iqtisod bugungi kunda o'zi tan olyapti. Ilmiy izlanishlar, akademik
surishtirishlar natijasida ma'lum bo'lyaptiki, zakot berishlik strukturasi orqali jamiyatda boylik tarqaladi, pul aylanadi va bu pulning aylanish natijasida katta-katta foydalarni musulmonlar ko'radi, xalq ko'radi. Yamhaqullohur riba, riboni ziyon qilib qo'ydi, ziyonkorlik qilib qo'ydi. Nimaga? Chunki bitta inson ribo bilan foyda ko'raman degani bilan riboga ruxsat qilinsa, butun boshli jamiyat zarar ko'radi. Chunki 10 ta, 15 ta boyning qo'liga pul yig'ilib qoladi, qolgan barcha xalq o'sha boyning aytgan gapiga amal qilishlikka, u qo'ygan siyosatga ergashlikka majbur bo'lib qoladi. Kapitalistik tuzumlarning, kapitalistik davlatlarning butun dunyoda qilayotgan zulmlarining tagida, asosida ribo strukturasining amalda ekanligi turadi. Mana bu joyda aql yecholmaydi buni. Men soddaroq misollarni keltiryapman. Shunaqa misollar bor, unga hech qachon aql o'zi yo'l topib bora olmaydi. Nima uchun 40 dan birni berish kerak? Nimaga 41 dan bir emas yoki 80 dan bir emas? Nima uchun 40 dan bir beriladi? Buni 1000 yil aql o'ylab qidirsin topolmaydi. Aynan foyda 40 dan birda. Pul egasiga ham ziyon qilmaydi, kambag'alga berilgan zakot ham shu orqali to'g'ri ma'noda aylanadi. Nima uchun bomdod namozini biz tongda o'qiymiz, quyosh chiqmasdan o'qiymiz? Quyosh chiqqandan keyin o'qisak bo'lmaydimi? Yo'q, uni bilmaymiz, topolmaymiz. Nima uchun ro'zani faqat Ramazonda tutamiz? Buni biz vahiy orqali bilamiz. G'ayb xabarlari to'g'risida g'ayb iymon keltirishimiz kerak bo'lgan qabr azobi, sirot, vazn, jannat, do'zax, hisob-kitob bularning barchasiga aql insonni olib bora olmaydi. Bunda faqat biz vahiyga ergashishimiz kerak. Shu o'rinda Ibn Taymiyaning bir kitoblari bor, rahimahulloh. U kishi Daru Ta'arudul aqli va naql degan kitob yozganlar. Ya'ni aql bilan naql bir-biriga zid kelmasligi. Kimda kim aql bilan naql bir-biriga zid keladi desa, bu bekor gap degan ma'noda kitob yozganlar. Endi u kitobda Ibn Sinoga o'xshagan, Fahriddin Roziyga o'xshagan falsafiy ma'nodagi ulamolarning fikrlariga raddiyalar berganlar. Va o'sha joyda sog'lom aql naqliga ergashishlik bilan sog'lomligi bilinadi deganlar. Insonning sog'lom aqli naqliga ergashish kerak. Biroz ilmiy istilohi bor buni. Inshaalloh bunga bu haqida alohida bir suhbatlarni qilarmiz. Umumiy xulosa shu. Aql sog'lom bo'lsa, naqliga hech qachon zid kelmaydi. Ya'ni naqlda oyati hadislarda kelayotgan buyruqlar sog'lom aqliga zid narsani buyurmaydi. Sog'lom aql rivoyatlarda kelayotgan sahih rivoyatdan, sahih naqllarni qabul qiladi. Lekin naqldan aql har doim ustun bo'lmaydi. Ba'zi o'rinlarda naqlga ehtiyoj bo'lmaganda aql tanlaydi. Masalan, ijtihod masalalari bor. Kelgan naqlning ma'nosining zonniy taraflari bor, ya'ni 2, 3, 4, 5 xil ma'noga dalolat qiladigan naqllar bor. O'sha ma'noga dalolatlar ko'payib ketgan paytida aql, ilmga asoslangan sog'lom aql o'sha naqllarni qaysinisi foydaliroq ekanligini topishda ustun turadi. U ma'noda aqlga murojaat qilinadi. Imom Maturidiyning aql to'g'risidagi ta'riflarida aytadilarki, aql deydilar shu kulliyotlarda adashmaydi. Katta-katta masalalarda aql adashishi mumkin emas, sog'lom aql. Misol uchun odam o'ldirishlik harommi, halolmi desa, bu naql kelib o'tirish shart emas. Aql aytadiki, odam o'ldirishlik jinoyat bu deydi. Dunyoning qaysi burchagiga borib yashang, qaysi e'tiqod, qaysi aqidagi falsafadagi odamlar bilan gaplashing, odam o'ldirishlikning harom jinoyat ekanligini tan oladi. Bu aql topgan narsa buni. Aql bunda adashmaydi. Zinoni harom ekanligini, zino nojoiz ish ekanligiga ham e'tiqodda dindan ko'ra aql o'zi topaveradi. Aslida boshqa din vakillari buni ma'naviy jinoyat deydi, ma'naviy buzuqlik deydi. Chunki aql kulliyotda adashmaydi. Lekin o'sha aqlning hududi,
o'zi yetib borolmaydigan joylarda albatta naqlga ehtiyoj bor, naqlga muhtojlik bor. Insonning aqliy faoliyati unga vahiyga amal qilishlikni taqozo qiladi. Umumiy ma'noda mavzu kattaroq, Ibn Taymiyaning o'sha ta'orizi aqlni daru ta'orizul aqli va naqli kitobi ham ancha qalin kitob, unda ancha gaplar bor. Demak, qisqaroq, muxtasar gap shu. Biz hech qachon sog'lom aqlni naqlga zid demaymiz, naqlni sog'lom aqlga zid demaymiz. Bu sog'lom aql bo'lmasa, aql buzilgan bo'lsa, unda naqllarni tan ola olmay qolishi mumkin. U paytda o'sha aqlni biroz muolaja qilish kerak, davolash kerak.